Taqib qilgan bu odamning maqsadi u bilan birga bo'lish bo'lgan ekan. Dunyoni o'z qo'liga olmoqchi bo'lgan u yashirin tashkilot soxta o'zga sayyoraliklar rejasini allaqachon tuzib chiqishgan. ...2019 yil 11 avgust yakshanba kuni Virginia aholisi tongni g'alati tarzda qarshiladilar. Uy sohiblarini ertalabdan eshiklarni oldida eski turdagi televizorlar kutib turgandi. Bu televizorlar eshiklarni oldiga shu tarzda tashlab ketilgandi. Politsiya bu shikoyatlardan keyin u yerdagi xalq bilan gaplashib surishtiruv ishlarini boshlaydi. Uy sohiblarining ba'zilarida eshikni oldini ko'rsatib turgan kameralar bor edi. U video tasvirlar ko'rib chiqilganda g'alat holat bilan qarshilashadilar. Video tasvirlar ko'rib chiqilganda qo'rqinchli va g'alat insonlarni ko'rishadi. Bu nimasi edi? Bu kishi yarim kechasi televizorni boshiga kiyib, insonlar uxlaganidan keyin ularning eshiklarini oldiga eski televizorlarni tashlab ketadi. Bu odam bir uyga televizor tashlab ketish bilan cheklanmasdan 60 dan ortiq uylarga hech ham qo'rqmasdan bu televizorlardan tashlab ketadi. We got an old tube style TV, 13 inch. I thought my son brought it home, but apparently not. They had way too much time on their hands if they had all these TVs and spread them out over, you know, all over the neighborhood. Hattoki u shahar aholisi u insonga televizor odam deb ham laqab qo'yadi. U televizor odam, balki insonlarni televizorga bog'lanib qolgani uchun va ularni ko'zlarini ochishlari uchun bu ishni qildi. Televizorlar hozirgi kunda sotsial hayotimizdan ko'p narsalarni o'g'irlamoqda. Balki bu kishi shu sababdan insonlarga televizordan boshingizni ko'taring, barchangiz televizor bosh bo'lib qolgansiz degan ma'noda bu ishni qilgan bo'lishi ham mumkin. Aslida haqiqatan ham shunday. O'zingiz ham bir o'ylab ko'ring. Nega bu inson bu g'alati ishni qilishi mumkin? Sizningcha bu televizor odam haqiqatan ham aqldan ozganmi? Yoki insonlarni televizordan boshini ko'tarish uchun bu ishni qildimi? Bu narsa haqida o'ylash biroz kulgili bo'lishi mumkin. Lekin yarim kechasi eshigingizni oldida boshiga televizor kiygan odamni ko'rish kulgili emas menimcha. Aksincha, bu juda ham qo'rqinchli. Qo'rqinchli kuzatuv. Birozdan keyin qo'lidagi kamerasi bilan atrofni videoga olgan bu kishi videoni 10-15 daqiqa tomosha qilganidan keyin bir narsalardan shubhalana boshlaydi va kamerasini takror yoqib bo'lib o'tgan voqealarni tushuntirib beradi. Bu odam boshqa bir kun metroga yana chiqadi. O'sha odam boshqa kiyim bilan yana uni ta'qib qiladi. Kamera yoqilgan va videoni tasvirga olmoqda. Metrodan tushganidan keyin u odam ham metrodan chiqmoqda.
train track. And the gun. Get on. Stay on. Gerard, stay on the f***ing train. Stop following me. Sit down and stop following me. Sit down and stop following me. We're going. Sit down. We're going. Sit down. Can you get him to stop following me, please? Okay, somebody to get off the train and somebody to stay on. Why are you following him? I don't know. Okay, do you want to wait for the next train? You hold the train up. Step up for a sec, sir. I'll go. What? Come up here. Bu odamning bir muxlisi yoki uni yoqtirgan odam tarafidan bezovta qilinayotgan yoki ta'qib qilinayotgan bu kishi farqli bir kunda boshqa tarafga ketyapti. To be friends with you. Oh, I don't want to be friends with you. I don't know how to say it. But I plainly say to you, I don't want to be friends. There's nothing you can do to convince me. But why? Because you make me uncomfortable, because I don't want to be near you. Because you touch me, you talk to me, and I don't like it. Videoni davomini biz ko'ra olmaymiz. Lekin aytishlaricha, bu odamni metroda va turli xil parklarda ta'qib qilgan bu odamning maqsadi u bilan birga bo'lish bo'lgan ekan. Ta'qib qilinayotgan bu odam juda ham qo'rqganini aytadi va u insonni o'zidan uzoqlashtirish uchun politsiyaga shikoyat qiladi. Bir muxlis tomonidan ta'qib qilinish va uning bema'ni istagi bu holat haqiqatan ham juda ham qo'rqinchli. Endi esa juda ham g'alati, hattoki filmdan olingan bir sahnaga o'xshash qiziqarli bir lavhani tomosha qilamiz. O'z manzili tomon yurib ketayotgan mashinadagilar kutilmagan holatda yo'lni o'rtasida chiroyli kiyingan diplomat ushlagan ikkita odamni ko'radilar. Mashinani ko'rgan bu ikkita odam qochishni boshlamoqda. Bu yerdagi holatning qo'rqinchli tarafi esa bu ikkita odamning qochib borgan joyda bu odamlardan juda ham ko'p bor ekanligida. Bu ikkita odam o'z guruhiga qo'shilmoqda. Agarda utopik tarafdan bu insonlarga nazar solsak, go'yoki inson qiyofasiga kirgan o'zga sayyoraliklarga o'xshamoqdalar. Ertalabga yaqin insonlarning orasiga kirib, shahar tomon to'g'ri ketayotganga o'xshamayaptilarmi? Bu va bunga o'xshash voqealar haqiqatmi yoki reja qilingan, uyushtirilganmi? Bu haqida hech qayerda hech qanaqa ma'lumot yo'q. Lekin men bu holatga o'z fikrimni bildirib o'taman. Dunyoni o'z qo'liga olmoqchi bo'lgan u yashirin tashkilot soxta o'zga sayyoraliklar rejasini allaqachon tuzib chiqishgan. Hozirgi kunda esa insonlarni o'zga sayyoraliklarga ishontirish uchun bunaqa lavhalarni internet tarmog'ida keng tarqatmoqdalar. Maqsad esa vaqti kelganida u rejani amalga oshirib, insonlarga, davlatlarga tahdid qiladilar. Shu tarzda barcha davlatlar yagona dushmanga qarshi kurashadi va u tashkilotning o'z rejasi amalga oshadi. Ya'ni dunyoda barcha davlatlar birlashadi. Aniqroq qilib aytganda, yagona dunyo tuzumining poydevori o'rnatiladi. Albatta, bu mening shaxsiy fikrim emas. Dunyodagi bir qancha siyosatchilar shu fikrdalar. Agarda menga ishonmaganlar bo'lsa, o'zlari bu mavzu haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishlari mumkin. Xudo xohlasa, bu mavzu bo'yicha kengroq video tayyorlayman. Agarda sizlarga bu mavzu qiziqarli bo'lsa, kommentariyada 4 ta plusni qoldirish yetarli bo'ladi. Oxirgi lavhamiz ham qorong'ulikda videoga olingan. Yarim tunda shaharda mashinasida aylanib yurgan bir guruh yoshlar yo'lda g'aroyib narsani ko'radilar. Yalang'och shaklda yo'lda yurgan bu kishi mashinani ko'rishi bilan yugurishni boshlaydi. Too fast, bro.
Keyinchalik esa mashinadagi yoshlar biroz kayfiyatni ko'tarish uchun uni yetib kelishini kutib turadilar. Mashinaga qarab yugurib kelayotgan bu odamning ko'zlari porlamoqda. Bu odam yarim tunda, yalang'och tarzda ko'chada nega yugurib yuribdi? Insonlarni qo'rqitishdan maqsad nima? Bugungi videoda insonlarning naqadar g'alati ekanligini ko'rdik. Agar sizlar xohlasangiz, ba'zida bunaqa videolar bilan qarshingizga chiqaman. Agarda bu videoni davomini kelishini xohlasangiz, videomizga bir dona like bosish yetarli bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.